Sarvar Azimov qalamiga mansub Ko'zlari cho'lpon asari asosida tayyorlangan radio spektaklni tinglang. Rollarda Nabir Rahimov, Hamza Umarov, Yoqub Ahmedov, Zebo Soliyeva, postanovkachi rejissyor Amrul Qosimov. Qish og'ir keldi. Qor va yana silday qor. Qariyalar hikmaticha bu kun ko'k ko'klam, serjilo yoz, to'kin sochin kuz nishonasi emish. Noqobil tabiat, yer suv shaydolari o'zlarida yo'q. Aynina sizdan otaxon og'zingizga navbat edi ishlarni qo'yishmaydi. Chunki ustma-ust ikki fasl qaytarilgan qurg'oqchilik suyak-suyakka qadalgan ombor hamin qadar. Qordan, ayozdan ko'ngli zig'iryoq odamni ajab erkalamish haydar shamol esdi-yu o'tkirdi, o'tkirdi. Dehqon paytavasiga qurt kirdi. Bog'imizdagi nihollar, qandil o'rik, sim olma, kashmiri gilos, luchak shaftoli gullasa, nishona bersa ajab emas. Ko'rgim bor. Dunyo bitmas tuganmas tashvishlarini bir chekkaga yig'ishtirib, ko'klam kunlari ona yurtimni kezmakni, yori birodarlarim bilan diydor ko'rishmakni qattiq armon qilgandim. Attang nasib bo'lmadi. Uzoq safarga otlanish majburiyatini oyoq ostidan chiqib tursa ilojim qancha. Mana uzzu kun okean ustida beshik tebratish nihoyatiga yetayotganday. Nyu-York tizma chiroqlarining quyilib borayotgan samolyotimiz qanotlarida yalt-yalt o'ynashi shundan belgi. Tabiatim qash. Negadir behuzur. Hayal otmay qo'ndik. I repeat. Attention, attention. The plane Moscow, New York has landed. Samolyotdan chiqishim bilan Azimkor aeroportning ko'zni olgida jimirlagan sonsiz yulduzlari dimog'imga gup urgan dim qo'lansa nam havosi tobu toqatimni tars yora yozdim. Dilimni chulg'agan avvalgi g'ashlik, behuzurlik ham gap ekanmi? Oy, Jahongir Sayyid! Atman! Atman! Ovoz eshitilgan tomon asta o'girilsam, yosh beboshlik yillardagi yelkadoshim, umidning sho'x chehrasi, iliq tabassumi. Ko'nglimandek oydinlashdi. Quloch ochib ko'rishdik. Umid! Do'stim! Akmal! Salomatmisan? Nechuk shamollar uchirdi, ha? Qanaqa? Kutilmagan diydor ko'rishuv. Xorijiy mamlakatlarga qilgan safarimdan Umid kabi jurnalist yigitlarimizni ko'p uchratganman. Ammo buni so'zgacha bo'ychan, jussasi mukti qotma, manglayi ochiq, qoshi ko'zi to'sdek bu bug'doyrang yigit hali 30-35 yoshlardan oshmagan chamasi.
talaygina odamiy xislatlar mujassami. Nozik nafosat, xushyor aql, charchamas omillik, musofirlikda yo'ldosh, qutlug' kunlarda ulfat, boshqa notavonlik yog'ilsa ham dard, boringki allaqachonlar oq qorani ajrim etgan yigitlardan. Qusurni ham aytay, charsroq. Tabiatida charslik alomatlari yo'q emas. Ahyon-ahyonda esa qiyofasida hali men falon ocholmagan ma'yuslik havosi ko'lanka berardi. Akmal, xo'sh, Karillayni men haydaymi yo o'zlari? Oyimide, shuxlingi qolmagan ko'rinadi. Hayda. Parij, Qohira yoki Tokioda qo'limga tushib qolsangmi, mashinani rolni ishlatib bo'lman. Bu shahar yo'llari hozircha menga noshino. Kolum, yangi kashfiyot. Kashfiyot sendan. Kelganingga 2 yilcha bo'ldimi? Bir davom oshib ikkinchisi. Uylangandirsan. Nima desam bo'ladi? Bo'ydoq o'tishni ma'qul bilaman. So'nggi savolim umidga yoqintiramadi. Ko'zlardagi shoxchanlikni xira bulut haligi ko'lanka havosi bosganday tuyuldi nazarimda. Umidning aytishicha tosh, temir, dud va alaf iskanjasi kunutun bir lahza ham tinmay ayuhanna solmuş bu yorilgunday to'q, o'lganday och azim kentda istiqomat etuvchilarning har unidan biri telba emish. Acaba nechun unidan besh emas? Birinchi taassurotim shu. Tabiat chiroyi, odam nazokati, tirik jon asariyati bundagiday madaniy ta'zir, haqorat ostida qolgan biror makon bo'lmasa kerak jahonda. Umid ko'magida muzdek sovuq, oltin kabi shafqatsiz, avrama ilon singari ayyor, badhavo shamolga o'xshash besabr shahar, Nyu-Yorkning diqqi nafas, odam qafas ko'chalarida kezar ekanman, shu qanoat qayta-qayta ko'nglimga kelar, hayolim haligi so'roq kirdobida chiraylanar. Acaba nechun unidan 9 emas? Odam bolasining bardoshi metindan ham serchidan ekanda. Jonim hiqqidog'imga keldi. Asti qochmagan nomard deganlarday to'g'ri mehmonxonaga qaytdik. Umid og'zida so'k. Men ham gap ochmadim. Shu zaylda o'z xonalarimizga tarqalishdik. Bosh og'rig'idan qutulish niyatida dushga tushib, o'zimni o'ringa tashladim. Qani endi uyqu bossa-yu, sayohatimiz zil toshi ko'ngildan ko'tarilsa. Ammo hayol bor joyda uyquga yo'l bo'lsin. Qochadi ketadi. Oxiri bo'lmadi. Umid xonasiga kirib bordim. U ham bedor. O'zi o'rinda-yu, o'ychan ko'zlari shipda. Uxlay olmadingmi? Shuncha zo'rlasam ham kelmadi. Bora-bora ko'nikasan bu nordon taassurotlarga. Senchi? Ko'nikmabsan-ku. Ko'zlaringda ma'yuslik. Ziraksan Akmal. Qiziq shundaki, iflos hayot tutunini ko'rsam-da, xayolim gulda, tozalikda bo'ladi. Ayniqsa o'tmishdagi bir tarix tinchlik bermaydi. Men bilamanmi? Yo'q, bexabarsan. Sirmi? Gard yo'qtirishni istamaganim uchun senga ham aytganim yo'q. Unday bo'lsa mayli aytma. Shunday dedim-u. Lekin do'stimdagi bir holat ba'zan meni o'ylantirib qo'yardi. Bilsak. Nima? Toq yurishing. Totli kechimlar nashasi. Kel, yonimga kir. Agar jillayam xalaqit, savol bermasdan tinch tinglashga va'dang bo'lsa, mayli so'zlay. Chidaysan? Va'da. Akmal. Sen yigit umrining eng nodir faslida jamol ko'rsatmish, nishona bermish gulg'uncha, birinchi sevgi ilhomi va yoki zahrini chekkaning bormi? Seni ko'p bilmadim. Ammo men nashasini ham, zahrini ham tortganlardan. Xabaring bor degidi. 18 yoshlarimda bedavo kasalga duchor bo'lib jar yoqasida qoldim.
Meni Shohmardon sanatoriyasiga jo'natayotganlarida o'zimda bor yo'q holatda ekanman. Bir palla sanatoriya palatasida sal yengil tortsam bo'ladimi? Boshim tegirmon toshi. A'zoy vujudim yonmoqda edi. Dilim xuddi iskanjaga olingan bir parcha cho'x temir. Hademay muzdek suvga cho'kadi-yu, piss etgancha so'nadi. Ko'kragini aytmaysanmi? G'ijillagani g'ijillagan, tuzoqdagi bedana kabi halak. Havo, butun koinotni tutib yotgan havo men tartib bedavoga yetishmasa-ya? Essiz navni hol yoshim, sharillaqqa urilgan boshim, boshginam, essiz ona havaslari, yigit orzulari, tatli umidlar. Ochilmasdan toliqqan ko'zlarim yulduzi allaqachonlar fasl-fasl oftobda qolib o'chgan chit misol bo'lsa ajab emas. Lang ochiq deraza yonida qad ko'tarmish archaga, ko'm-ko'k archalar safiga, ipak-ipak bahor bulutlari orasidan qorayib to'sh kelgan tog' cho'qqilariga qadalar ekan, hasadim qaynar. Xo'rligim oshib toshardi. Dolana-dolana yo'rg'alamish qaynoq yoshimning sho'rtak ta'mi porsillab ketgan lablarimda sezilar. Yallig'langan tilimni achitar edi. Nazarimda bo'z yigitlar singari saf tortgan yam-yashil archalar, oyog'i yerda-yu, bosh falakka tutashgan seruqor tog'lar mening bu holimdan zaharxanda qahqah urganday. Ey o'g'lon, kuch qayda, burch qayda tanasini yog'dirganday. Nimayam qila olardim. Kulsayam, ta'na toshlarini otsa ham haqli. Ko'klam yomg'iri jamolini ochgan sabz archalar qayda-yu, men rangi zafaron qayda. Mislsiz qudrat, mo'jiza timsoli bu metin qoyalar qayda-yu, iligini sil kasal quritgan men notavon qayda. O'ylarim silsilasida talay daqiqalar kechdi shekilli. Tim ko'k qirlar nim oltin rang oldi. Butun olam azamat qoya ortidan o'rmalab, ko'ringan quyosh nurida erkalanmoqda edi. Hayot yog'dulari mening orzularimga ham qanot bog'lar. Fikrimni tezlardi. Deyman, qani endi majolim bo'lsa-yu, quyosh barkashini ana shu zo'r qoya ustida qarshi olsam. So'ngra yugurib kelib quchoq-quchoq lolalar tersam, saharni o'zdayo qorinlari to'ygan ohuvlar, qo'y-qo'zlar orasida kessam, tosh ostiga bostirilgan ravoshlarni izlab topsam-da, maysalar to'shagida ag'anab-ag'anab bahor rutubatini so'rsam, ko'ngil ne lazzatlarini tusamaydi. Yana hamal amal faslida ya. Kayfiyatim kimlarindir men yotgan xona tomon shoshilgan dukuri bilan bo'lindi. O'z hola asrorimdan uyalganimdanmi yoki menga ma'lum berilajak ezma so'roqlardan bezganimdanmi ular yaqinlashgan hamon ko'zlarimni yumib oldim. Yoshingizni bildingizmi, Lyubov Nikolayevna? Bu kela qo'l tomirlarimni tekshirishga tutingan erkakning bazmin ohangdor nafasi edi. Atigi 2-10 ga kiribdi. 20. O'r ekan, kasallik tarixi? 2-3 yil nari berisida. Qon tarkibini tekshirdingizmi? Ha, tarkibi xunuk. Badani o't ichida. Ammo dilining quvvati chakka emas. Shu hisobiga yashamoqda. Agar shunday ekan, birdan bir chora Lyubov Nikolayevna qon quyish. Hayraman Bektosh Otaxonich. Ko'tararmikan? Dadil bo'ling. Organizm yosh, ajab emas, jilovini bizga tutqazsan. Koshki edi. Ismi nima ekan? Umid. Umidjon. Umid? Xo'p, ot qo'yishibdi-da. To'xtang, to'xtang. Men bugun Toshkentdagi bir do'stimdan maktub olgan edim. Mana. Ha, Umid. Xuddi shu yigitcha haqida. Marhamat, o'tiring. Men uni sizga o'qib berishim shart.
kasal tarixi kaftingizda bo'ladi. Yaxshi. Yigitimiz holsiz uyquda. Shu yerda o'qsak ham bo'laveradi. Qiziq. Ishlarimiz o'ngidan kelmoqda-ku, Bektosh Otaxonich. Mehnatingiz ham zoyi ketmas. Bektosh, qadrdon do'stim. Talay vaqtdan buyon xat yozolmadim. Kechir. Tashvishlarim ko'p bo'ldi. Qiynaldim. Moskva ostonasidagi jangda qattiq yaralanib, Toshkentga qaytishga majbur bo'lganim yetmagan ekan. Noqobil ukam Umidning betiyiqliklari ruhiy azobimni toshirib yubordi. Agar esingda bo'lsa, ukam Umid haqida gapirgan edim. Biz ikki g'irt yetimmiz. Farq shundaki, men ota-ona mikrini tobidoqatini biroz bo'lsalik ko'rganman. U esa temir qanotligida yetim qolgan. Otini ham bilmaydi, onayi zorini ham tanimaydi. O'qib yurgan kezlarimda umri o'zgalar eshigida qolib ketdi. Dastyorlik ko'chasida chekmagan mashaqqatlari bo'lmasa kerak. Frontdan qaytib kelsam, umid yo'q. Uyda ham, maktabda ham, ko'chaga chiqib ketibdi. O'zi sayoq, qilmishi betiyiqlik, o'rtoqlari o'g'ri, gazzob bolalar. Qidira-qidira zo'rg'a ushlab oldim. Tavba. Odam ham shunchalik o'zgarar ekan. Mo'min qobil, sog'lom umid o'zining astariga aylangan. Turqi sovuq, ko'zlarida daydilik tikani, rangi siniq, yelkasi chiqqan, tez-tez yo'talishini qo'ymas. Akajon, ko'p noqobilliklarni ishladim-u, lekin o'g'illik qilganim yo'q. To'g'ri, dedi bolalar davrasiga tushib qoldim. Och yalang'ochlik o'z ishini o'mardi. O'pkamni sovuq qoldirib qo'yganim uchun askarlikka ham yaratmadilar. Uyimizga qaytishdan, xotiningiz zahar so'zlardan, ilon ko'zlardan daydilik afzal edi menga. Bu zang'ar silkasalam o'z vaqti ishini bajarmadi. O'lardim, ketardim. Yomonlik bilan charchlik meni sindirdi. Sindirilgan nihol qayta ko'karmas, yo cho'kirtak qing'ir qishiq daraxt bo'lib o'sar. Unday bo'lishni, sizni beg'uvor ko'ningizga tinmay azob beraverishni istamayman. Qaliyam o'limim kerak. Rozman. Akamam, otamam, onamam siz. Noqobillikka esh kechiring, akajon. O'zimdan ketibman. Akam xatlarini nechib tugatdilar? Bektosh Otaxonovich bilan Lyubov Nikolayevna qanday qanoatga kelishdi? Menga noma'lum qolgan edi. Ertasidan Lyubov Nikolayevna qon quyishni boshladi. Qani endi begona qonni ko'tarishga menda mador bo'lsa? Holsizlikdan istma ko'tarilar. Jonim berahim qiynoqda, o'lim talvasasida. Bu azob nihoyatini chaqiraman. Kunni tezroq bitishini istayman. Boshimda parvona Lyubov Nikolayevnaning yuzlariga qarolmayman. Mehnatingiz ham zoyi ketmas emish. Axir muz ustiga itqitilgan baliq o'zini momataloq qilib qanchalik urinsa-da, bir damas bir tarashadek qotishi bor-ku. Namoshamgul jamol ko'rsatish payti bo'lsa kerak. Ana ketdim, mana ketdim, vahimasida yotar ekanman. Shundaygina derazam ostida bir yosh narsani, tog' jilg'asini eslatuvchi kulgisi eshitilsa bo'ladi. Qo'ng'iroq kulgi talaygina uzoqlikdan, tog'larga urilib aks sado bilan ikkinchi bor eshitildi.
so'ngra kulgiga qo'shiq ulanib ketdi. Qiz bola kulgisi ham shunchalik beg'ubor. Tip-tiniq buloq ko'zda o'ynagan shabadada sho'x bo'lar ekan. Bu savollar boshimni parmalay boshladi. Shu ertayam, kecha ham quloqimni ding qilib haligi qo'shiq egasini sharpasini kutish menga odat bo'lib qoldi.
beytiyalı köşelerde sargardan kezlerimde köp namakçılıklarını işletken ben. Bilip bilmey. Kolumdan ötken kızlarım bolişken. Ama közü süzükler bilen bolgen münasebette ah vahge yetiş bizde kengiler felsefesige yad gebeydi. Endi çi? Kaysi bala urdu meni? O'zini ko'rmay, bilmay turib, bitta kulgisi bilan qo'shig'iga shu qadar bino qo'yish. Yoki bu holatim ham o'lim yostig'ida yotgan kishining chishmal xayolotimikan? Hey, qizgina, qaldirg'och. Labbay, professor. Javobning mayin pardalari meni shaydo qilgan kulgi sohibasiga tegish nafas ekaniga shubham qolmadi. Ismi qaldirg'ocha. Kulgisi tiniq. Shandiroq buloq nafasini eslatgandi. Qaldirg'och. Zangori osmonda ko'krak kergan, shamoldan tez uchmuş qush jamolini ko'z oldimga keltirdi, qo'ydi. Xo'sh. Kulgisi jondek shirin ekan. Ovozi nasim kabi mayin ekan. Ismi ajab topilib qo'yilgan ekan kuya. Biroq qatti qomati. Qoshi ko'zlari qanday bo'lsa aqli rasodir. Tabiati tog' jilg'asidek sho'x ko'rinadi degan o'ylarim menga tinchlik bermas. Meni deraza tomon tortar. Tur o'rningdan. Bir ko'rib olsang-chi daldasini berar edi. To'xtachi. Fikrim boyloqdagi toyshoq kabi notinch. Bektosh otaxon uchun kim deb chaqirdi? Hoy qizgina, qaldirg'och dedi. Begonaga ham, xotiniga ham bundan muomala qilmasa kerak edi. Qizim ekan. Ha, qizidir. Unda nega qaldirg'och labbay professor javobini qildi ekan? Qizi uchun andak o'xshamaganroq javob. Ovozdagi mayinlik va moyillik ham shundan nishona yo'q. Shu zaylda kunlarim o'taverdi. Oyoqqa ham bosdim. Deraza oldida turishga qanoat qilmay, sanatoriya xiyoboniga chiqishni ham odat qildim. Bektosh Otaxonovich bilan Lyubov Nikolayevna o'zlarida yo'q xursandlar. Go'yo dori-darmonlari naf qilgan emish. Meni borlig'im, yo'qlig'im esa faqat bir mushkulot bilan band. Qaldirg'ochni kulgisini eshitsam, goh sho'x goh hazil yurishlarini ko'rsam, yaqinginasidagi havodan nafas olsam. U albatta hech narsadan xabarsiz. Mendek rangi zafaron, soyada o'sgan o't kabi nimjon narsadan hazar ham qilsa ajab emas. Qaldirg'ochni uzoqdan, zimdan bo'lsa-da kuzatganim sari taajjubim, mehrim oshar, jumboq savollar soni ko'payar. Tanho yurishni, biron narsaga, ayniqsa gul chechaklarga tikilib o'tirishni, tinmay kitob o'qishni sevadi. Ba'zan kulib to'ymaydi, ba'zan o'yga tolib qolmaydi. Qayonlargadir yo'q bo'lib ketishini qo'ymaydi. Qaldirg'och rassom qiz ekan. Kunlardan bir kun menini Malbertini yelkalab naturaga otlanganini ko'rib qoldim. Tog' bahorining o'sha orombaxsh kunlaridan birida judayam yengil tortib o'rindan turdim. Apil-tapil nonushta qilib xiyobonga tushsam, yengilgina kiyingan, Malberti yelkasida tog' sari yo'l olgan qaldirg'ochni qorasi ko'rinib qoldi. Tavakkaliga men ham qizni izdan tushdim. Ko'p yurildi. Tog' kindigiga ko'tarildik. Qaldirg'och bir sada daraxt soyasida to'xtab, Malbertini o'rnashtirdi. Sumkasidan chiqazgan bo'yoqlarini bir-bir terib chiqdi-da, ko'zlarini tog' cho'qqisiga qadaganicha ilhomga berildi. Men esa qaldirg'ochdan talaygina narida, ko'rib qolsa achinishi mumkin xayolida bag'rimni maysaga berdim. O'zimcha
aynı vaziyetimni barra qo'zichoqqa ko'rsatgan och bo'riga qiyoslardim. Bir parcha qora bulutni yakka botalog'i adashib qolgandir. Hisobga olinmasa, shishadek osmon tamomila beg'ubor. Borlik sukut pinagida. Oq, sariq, pushti rang chechaklar bilan bezalgan ko'm-ko'k maysa poylab yelgan shapada. Chigirtkayu asalarlar zimildog'i tabiat osoyishtaligini sirli lavhaga o'rab chirmashga shoshilganday go'yo. Yo'tal yuborishdan qo'rqqanimdan dasturmolchamni og'zimga bosdim. Yo taqdir. Shu holatning nihoyasi bo'lmasa. Dunyo dunyo xayolga cho'mgan rassomani o'ylari bo'linmasa deyman. Menam fikran. Bo'ychan bu qizni tengsiz qaddi-qomatini, chiroyini til ko'zgusiga ko'chirish bilan bandman. Afsuski ko'zlarini ko'ra olmayman. Oramiz uzoqroq. Durustan mama qaldiroq qaldir qoldir ko'chsa, jala yomg'ir savalay ketsa bo'ladimi? Bunday qarasam haligi bir parcha qora bulut adashlari bilan karvon-karvon ko'chmoqda olamga davr soldi. Tog' havosi sel daryosi deganlari haq gap. Qaldirg'och hurkdan kiyigdek o'zini daraxt himoyasiga olar chog'idan men tomon o'girilib, bu yoqqa keling deganday harakatlar qila boshladi. Oppa! Voy sharpam payqagan ekanda. Qiz bolani oxudan ham sezgir bo'lishiga endi ishondim. Oyoqqa bosganim bilaman. Qars qurs chaqnagan yashin nayzador alangach ko'zlarimni qamashtirdi. Qayondandir paydo bo'lgan shamol to'lqini ko'tarib yerga urdi meni. Yana sakrab oyoqqa bosdim. Ko'zlarimga ishonmayman. Sada daraxtdan faqat bir quloq cho'kirtak qopdi xolos. Yashin davrig'i qaldirg'ochni uski kiyim boshini ham yulib yulqab, nim yalang'och qilib ketgan. Zulfi shamolda parishon, badanini yomg'ir yuvmoqda. Oldiga borayin desam, o'zimdan qo'rqdim. Yalishdan andisha qildim. Qarab turishga esa sabr qarorim yo'q zarachayam. Qalt-qalt titrayman. Tishim tishimga tegmaydi. O'zimni yerga otib urdim-u, boshimni o'rab oldim. Bir vaqt qarasam, qaldirg'och tog' ohusi boshimda turibdi. Nim yalang'ocha ko'zlarida yo tog'bangdan ko'zlari cho'lpon ekan. Dahshat va iltijo o'ti. Sakrab turib uski kiyimimni, shimimni yechdim-da, qaramasdan unga uzatdim. Yo'lga tushdik. So'z ortiqcha edi. Ko'zlar yerda. Sanatoriya xiyobonining ayri yo'lkasida indashmasdan ajralishdik. Omadi kelganlardan ekanmiz deyman, biron kimsaga yo'liqmadik. Toliyinan ekan. Sal bo'lmasa doston qilishar butun sanatoriyaga. Palataga qoramni olishim bilan Lyubov Nikolayevnaga duch kelsam bo'ladimi? Balli, balli. Shalobba-ku, a? Kechiring. Jalada qoldim. Tezroq yechinib o'ringa kiring. Xo'p. Qani, yelkangizni beringchi. Spirt bilan qizdirishim shart. Xo'p. Qaldirg'och ham birganmidi? Umidjon. Ha. Bektosh otaxonish tashvishda edilar. Xayriyat. U kishiday odamni tashvishga qo'yish ayb. Dunyoda kamdan kam uchraydiganlardan. Lyubov Nikolayevna. Sizga o'xshaganlarchi. Ko'pmi? Albatta-da. Men atiga shogirdman. Bektosh otaxonish bilganlarning yuzdan birini ham bila olganim yo'q hali. Ana shundaylardan ibrat ola bilishning o'zi bir fazilat bo'lsa kerak. Qani, endi biron soatcha o'rindan qo'zg'almaysiz. Xayr. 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 Rahmat, Lyubov Nikolayevna. Kun qandoq o'tdi bilmadim. Thank you.
kechki taomdan so'ng palataga kirsam, karavatimda qaldirg'och ustidagi kiyim boshim turibdi. Yuvib taralgan dazmoli shay mayin atir bo'yi dimog'imga gup-gup urardi. Ko'rdim-u yuragim sabr qinidan ko'chib, halovatimdan butunasiga ajradim. Yerga ham, osmonga ham sig'mayman. Tuni bilan ko'zlarim bedor. Xayol. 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 Qo'ng'ir kipriklar himoyasidagi chanog'i ochiq cho'lpon ko'zlarida chaqnagan dahshat va iltijo chiroyining jilosi. Tarash yarash qaddi qomatning gulday toza, jon olguvchi havosi xayolimdan, ko'z o'ngimdan bir daqiqa ketmaydi. Qaldirg'och singari raso qizlar, cho'lpon ko'zlar sevgilarini yerga tashlamaydilar albatta. Men kim u? U kim? Chapan, o'qimagan, sil kasaliga duchor notavonman deya bir yig'lab bir ovunib tun zo'rg'a oqartirdim. Qorasini ko'rsatarmikan niyatida azonlab xiyobonga otildim. Daragi yo'q. Kuni bilan kutdim, ko'rinmadi. Yana bir uyqusiz tun, gala-gala notinch o'ylar kechdi boshimdan. Nonushtadan so'ng xiyobonning eng to'ridagi o'rindiqqa cho'kib, yana xayolga tolinman. Umidjon aka, yana toqqa chiqsakmikan? O'sha qora bulut ko'rinsa chiqardim-u. Uyingiz xom. Tarix qaytarilmas. O'tgan kungi manzara, osmon bezovtaligi, chaqmoq, jala, yashin urgan sada cho'kirtagining vahshiy go'zalligi hanuz ko'z o'ngimda. Agar o'shanga jichcha o'xshash holat yarata olsam, qani edi. Kecha butun kun urindim, chiqmayapti. O'zi shundaygina ko'z o'ngimda-yu, ammo Malbert yoniga borsam, qo'lim titraydi. Bu nimadan bo'lsa umidjon aka? Bilmasam. Unaqangi sirlarga tush o'tmaydi. Bu o'zingizga tuhmat-ku. Tabiatni sevishingiz. Sevishga sevaman-ku. Ammo tasvirini qilishda yoki sizday suratini olishda kechsayman. Kishi dilida dard yashisa bo'lgani. Murod mehnatga bog'liq. Bu so'zlar meniki emas, professorniki. Kimniki? Professoringiz kim? Kim bo'lardi? Bektosh otaxonishda. Qizgina qo'zg'aldi. Kerak qovoqlarida g'alati bir sir, tashvish alomatini sezganday bo'ldim. Tavakkaliga yana bir luqma qistirildi. So'rab qoldi. Dadangizmi? Oqsoy bilan Ko'ksoyni ko'rganingiz bormi, Bijon aka? Bu allaqachonlar yo'lga tushib olgan qaldirg'ochning javobi edi. Qiziq. Nega to'g'ri javob bermaydi? Parishonlikdanmikan? Orqasidan ergashdim. Bu oldin men ketin Shohimardon qishlog'i sari yo'l oldik. Pastlikka qarab ketgan so'qmoq yo'l kiyik singari sakrab borayotgan qaldirg'och harakatlarini tezlatar. Meni de yelkalarimda itargancha unga yaqinlashtirar. G'ir-g'ir shabada qurg'ur yo'ldoshimni guldan bo'yini o'g'irlab, dimog'imga keltirib urar. Bahrimni ochar. A'zoyi badanimni qitiqlardi. Nazarimda shu orom shabadasi bor kasalimni olib ketganday, go'yo men soppasoq odam, orzu havas bilan to'lib toshgan, sevgi xabari bilan mas yigit. Qadirg'och, Bektosh Otaxonovich, Lyubov Nikolayevna kabi kishilar nazokati bezori umidni daydi tabiatni ko'kka sovurib, odam bo'lish,
yaxshi niyat yo'lida yashash maqsadlarini ko'ngliga jo qilsa ajab emas. Yengishim, siniq ruhimni yengishim, kishilar qatorida hayot kechirishim shart. Sevgim, birinchi sevgim, ko'zlari cho'lponim. Nima qildi? Anol tosh ostidagi kunday qarang-a. Cho'qirdagi shipagimni yirtib oyog'imga kirib ketdi cho'g'i. Og'rigacha da bo'lmaydi. Hozir, hozir. Qaldirg'och oyog'idagi shipay bilan paypoqni yecha, cho'qirdak qalamchasini tortib olishga kirishdim. Biroq chuqur botgan ekan. Qo'l bilan ilojini qila olmadim. Shunda chinqirishdan sabr qarorim tugab tishlarimni ishga bosganimni tirqirab oqmish issiq qonini qult-qult yutganimcha azob sababini sug'ura olganimni, jarohatini paypoq bilan tang'ib bog'laganimni bilaman. Yo tog'bangdan bunday boqsam. Tizzamda shinavanda rassomlar xubam topib ishlashgan risolalaridagi oyoq. Rangi shaftolini guliday nim qiziqish, nim momoq. Tabiat xudosining parang randasidan hali zamongina chiqqan desam xatosi bo'lmas. Umidjon aka, yaqinroq keling. Og'zi burningiz qon. Artib qo'yayin-a. Buni do. Qiz bola ustamonligimi? Yo mehribonligimi? Bila olmadim. Temirdek qizigan badanimdan sovuq ter chiqarib yubordi. Qanoat tizginini allaqachonlar uzib qochgan hissiyotim jilovini zo'rg'a qo'lga kiritib insonlikni boy bermadim. Hayvoniy xristian tanasiga qilcha fursat qolgan edi. Bu chin muhabbat. O'g'il bola ko'ksida bosh ko'targan birinchi muhabbat savdosi bo'lsam ekan. Qishloqning kaftdek maydonchasini kesib o'tdik-da, ikki soy tutashadigan manzildagi xarsang tosh ustidan joy oldik. Ajab manzara. Qarang-a, mana buni ko'k soy deydilar. Bunisi oq soy. Osmon kabi zib-zilol bu soy oqimini baland tog'lar to'shida qaynagan kul qubbondan olarmish. Osmon rangi-yu quyosh tafti shundan deng. Ha, bunisi esa oqsoch ona tog'lar cho'qqi-cho'qqisida yaraqlagan muz qorda. Ona sutining o'zginasi. Xalq naqliga ko'ra ko'ksoy bahodir yigit, oqsoy jamila qizimish. Bir-biriga intilgan ikki otash qalb. Tunda kezgan to'lin oy, shamoldan tez uchar ohular o'rtada elchi, sevgi elchisi vazifasini o'tar ekan. Visol qanoati, didor ko'rishuv g'ayrati ikkisini ham yo'lga soladi. Tog'u toshlar bag'rini yora-yora yo'l ochganlaricha sevishganlar nihoyat shu manzilda uchrashadilar. Umidjon aka, razm soling-a. Nimaga? Uchrashuv paytidagi savdoga. Tushunmadim. Qandoq savdo? Ikki soy uchrashadi-yu, lekin birdan qo'shilib qovushib ketishmaydi. Qarang-a, ular go'yo kuch sinashganday, sevgi niyatining pokizaligini yana bir bor sinovdan o'tkazmoqchi bo'lganday, anchagacha olishib bo'ylashib boradilar. So'ngra
Naqshin olmaning ikki pallasidek bir-birlarga teng ekanini, sevgilari chin ekanini, to'lin oy hikoyasi ham, ohular afsonasi ham borgina haqiqat ekanini o'z ko'zlari bilan ko'rgan, qalban ishonch hosil qilishgan Ko'ksoy bilan Oqsoy, ya'ni Bahodir yigitu Jamila qiz bir tanu bir jondek qo'shilib ketadilar. To'lib toshib oqadilar. Dehqonni chanqoq yeri, xalqni chaman bog'i tomon yugurib keladilar. Endi tushungandirsiz? Tushunganda qandoq? Yo'q, tushunmadingiz. Yoki tushunishni istamaysiz. Qaldirg'och. Qaldirg'och. U orqa o'ngiga qaramasdan ketib bordi. Keyinidan chopmadim. Meni ko'nglim ham negadir yolg'iz qolishni, o'tgan kunlarini fikr g'alviridan bir o'tkazib ko'rishni istar edi. Oqsoyni yoqalab yo'l oldim. Soyning sharillashi-yu, sayroqo qushlarning chiyillashi aqlimni tezlardi. "Oy bola," derdim o'zimga o'zim. "Bu nima qilgani bo'ldi?" Ikki soy qovushgan joyga boshlab kelib, so'zlagan qissasining hissasi. Teng tengi bilan, tezak qopi bilan demoqchimi? Tengim emassan. Butun asiga telba bo'lmasdan tuyog'ingni shiqillatib qol degani bo'lsa. Ha, unda daf'atan bu qadar oqarish ko'karishning sababi nima ekan? Qitday achchiq azarda qildimmi? Tushunmadingiz. Yoki tushunishni istamaysiz emish. To'xta, Umid. Nega har narsani o'zingga olaverasan? Balki ko'nglida boshqa senga oshkor bo'lmagan alami bordir. Balki yo'lidan adashgan, qalbining bir uchini tengi bo'lmagan odamga ushlatib qo'ygandir. Kim bo'lsa o'sha. Yo'q. Nahotki Bektosh Otaxonovich otasi emas. Dedingizmi deganimda javobini chalg'itdi. Esingdadir. Bektosh Otaxonovich hoy qizgina qaldirg'osh deb chaqirganida uni labbay professor javobini qaytargan. Ha, demak, otasi emas. Adashib ko'ngil bergan odami. Nega endi adashgan bo'lsin? Bir-birlarini sevishsa-chi. Dalilin faqat ular yoshidagi farqmi? Bu dunyoda savdolarni ko'p ko'rgan. Shunday-ku, lekin alamini bu qadar zarda bilan menga anglatishida cho'lpon ko'zlaring bir mayin, bir hurkib menga boqishda qiziq alomatlar bor-ku. Umid, yuraging tars yorilsa ajablanma, balki seni sevib qolgandir. Balki o'ylarim dilimni o'ynatgan, fikrimni tezlagan o'ylarim sapchib oqar soyning so'qmoq yo'li bilan bitta to'kildi. Kun qarib, shom quyilganida sanatoriyaga kirib boraman. Sevdim o, sevdim.
bosh kechiram men. Topmadim sen do'stlizin xor qoldim sir do'sh kechiram men. derasasi qarshida turganimni bilaman. Qiz xonasida Bektosh Otaxonovich qorasi ko'rinib qoldi. Buni ko'rdim-u, sovuq qor zahrini tortayotgan kishiday qaltiray boshladim. U tikkasiga qiz qavatiga kelib, ikki qo'llab ushlaganicha qaldirg'och yuzini o'zi tomon burdi. Yig'ladingmi? Qovoqlaring ko'pchib, milklaring qizargan. Qiz jim ekan. Bektosh Otaxonovich dabdurustdan cho'lpon ko'zlarini, qoracha shirin yuzlarini Parishon qo'ng'ir sochlarini olasarak o'pishga tutunsa bo'ladimi? Ich-ichimdan yig'lab qochdim. Qizi emas. Qizi emas. Qizi emas. Azob, azob xayol daryosining girdobida chir aylanganimcha. Ertasi kasallarni professor ko'radigan kun edi. Yordamchilarini ergashtirgan Bektosh Otaxonovich palataga kirib keldi. Salom yigit. Salom. Xo'sh, Libovnikovami? Umidjonning kasallik tarixiga qo'shilgan yangi sahifalarda nimalar yozdingiz? Kasalning umumiy ahvoli kutilmagan darajada yaxshi. Qon tarkibidagi illatlar yo'q bo'ldi. Bundan 2 kun avval rengingiz olgan edik. O'pka deyarli toza mana. Qarang-a. Suratga qarang, Bektosh Otaxonovich. To'g'ri. Fikringizga to'la qo'shilaman. Jirbitchi ham chakka emas. Lekin bugun rangingiz siniqroq ko'rinadimi, Umidjon? Qaydam. Qaydam? Ko'lakishing. Qani, o'pkangiz bilan bir gaplashib ko'raychi. Marhamat. Bay ko'zim professorning oppoq xalati yoqasidagi lolarang bo'yoqqa tushib qolsa bo'ladimi? Xuddi o'sha. Kecha qaldirg'ochning gulbarg lablarida ham shu bo'yoqni o'zginasi edi-ku. Buni ustiga ko'kragimga quloq bergan Bektosh Otaxonovichdan anqiyotgan atir hidi ham o'shanik. Qaldirg'och xush ko'rgan, meni dimog'imga allaqachonlar uni muattar bo'y sifatida o'rnashib qolgan atir hidining o'zginasi ya. Nima o'ylashim bilmayman. Ko'nglimda g'izillaganicha turli xunuk gumonlar kechadi. Yo'q, nahotki. Unchalik emasdir. Nihoyat irodam sindi. Meni tinch qo'yinglar, men sog'man. To'xtang. Umidjon, Umidjon, qayerga ketyapsiz? Umidjon, yotsangiz. Alpozda qayda va qancha kezganimni eslay olmayman. Sevgi dardi, shubhalar zaharli, rashk qalami ko'ksimni kesib yubordi. Shubhalarim qaldirg'ochni ayblasa, sevgim oqlaydi. Rashk qalami uni boshiga tana toshlarini yog'dirsa, ishqim qalqon vazifasini o'taydi. Qaldirg'och shunchalik beg'ubor cheshakki, unga hatto mezon zarrasini ham yuqishni istamasdim. Ammo haligi dalillarchi? Bektosh Otaxonovichning kechagi oqshomdagi olazarak vaziyatini, bugun meni vujudimda o't yoqqan narsalarni nima deyish kerak unda?
Qaldirg'ochni o'zi kim axir? Qizimi? Yo'q, qiz emas, yo'q. Xo'sh. Qizi bo'lmaganda kim? Yoki Ustamon ovchining to'riga tushgan gol uchirmamikan? Bu notinch jon qosig'i xayollarim butun kunni o'g'irlab, nihoyat tog' osmoni chiroqlari ham jamol ko'rsatishdi. Men bechora yana ularni uy yonidan, derazasi yarim ochiq kechagi xonasi qarshidan chiqib qolsam bo'ladim. Yog'du atrofida parvoni jonivorday uzoq ketolmadim. Biravlar suhbatiga quloq solish, lang ochiq derazalar orqali uy ichini taqib ostiga olish beadablik albatta. Bilaman-u, biroq beixtiyorman. Qalbim aqlim ustidan hokim bo'lgani uchun shu yelimlikni ham ishladim. Ko'zim Bektosh Otaxonovichga tushdi. Xonaning to'ridan joy olgan bu odamning ruhi parishonroq ko'rinadi. Qaldirg'och esa o'q yegan kiyikdek notinch, oyoqda xonaning u boshidan bu boshga borib kelishini qo'ymasdi. Yuzi chatmagan cho'lpon ko'zlaringda chehramdagi qarlik maloliga imo ishoraning asarini ko'rish men uchun qayta o'lish bilan barobar gap. Ha, xotinim bor edi. Cholli kampirlar bevaqt o'lgan akam halolini menga xotin qilishdi. Shunday odat va odob bor ekan. Akamlardan, ishongan tog'lardan judo bo'lishgan otam bilan onam istaklarini yerda qoldirish, ularni tiriklayin tuproqqa ko'mish bilan teng ekani uchun ham majbur bo'ldi. Ammo u bechora ayolga nisbatan qalbim ismas. Achinishdan o'zga sirni bilmasdim. So'ngra front, yaradorlik, gospital. Tipash izlab, yarador askar portretini ishlash uchun gospitalga borsam, boshidan o'q yegan xushbehush odamga duch kelib qoldim. Qoshlari, qovoqlari, yuz tuzilishlari xuddi Mavlona Behzod chizgan antiqa miniatyuralar nusxasidan. Peshonalardagi uch yo'llik tugun yuziga urgan hayot, iroda, aql taftidan nishonlar. Xullas, izlagan tipajimni ayni o'zginasi. Ilhomimga ilhom qo'shilib ishlanajak portret xayolida ekanimni bilaman. Ko'zlaringizni og'ir ochdingiz-da. Suv. Bir qultum suv deya menga tikildingiz. Yugurganimcha suv keltirdim. Avvalo boshingizni ko'tara, piyolani to'g'irlagan edim. Entikib to'xtab ichdingiz-da. Ismimni so'rab qoldingiz. Kimsiz? Deganingiz hali quloğumda. Qaldirg'och. Javobini oldim o'shanda. Shu jarohatimga, azobimga eng zarur malham sen. Qaldirg'och bo'lib qolding. Kun sayin kelishingni intib kutardim. Keldim deguncha, tezroq keta qolsa, tashvishda bo'lardim. Azbaroy o'zimdan, odamlardan, senga gap so'z tegizib qo'yishi mumkin bo'lgan yaqinlarimdan qo'rqqanimdan tufayli. Mana yillar o'tdi. Baxtim, saodatim sen bilan birga kechgan onlarda. Ushaqqacha qoya, osmon ko'li chiroyini, oromini to'fon xazondan nechuk asragan bo'lsa, men ham senga, shaninga, qiz bola otinga qittay ham dog' yuqtirmaslikka bor kuchimni sarfladim. Ota-ona orzusini ham sindirdim. Endi boshim ochiq. Shu kelishingda uzil-kesil javob bermoqchi edik. Ammo keyingi kunlar ko'zlaringda yotsirash, mendan hurkish, yoki biron boshqa odamni sevib qoldingmi? Umid qanday yigit? Kim? Umid?
Ha, haligi Umidjonchi, bilasiz-ku. Tilga olishga arzirlik undoq yigitni bilmayman. Lekin o'g'irlik Gazandalik ko'chasida sil kasalga duchor bo'lgan Umid degan bir bolani o'limdan saqlab qoldim. Bunisini bilaman. Nima? O'g'ri? Gazanda? Tarbiyat ko'rmagan odam yomonligini qo'ymas. Inonmasang, mana uni akasidan kelgan xat o'qib ko'r. Ma. Gap so'z shu yerga yetganda sabr qarorim tugadi. Agar qaldirg'och bu yerdan uzoqroq joyda bo'lganda betosh otaxonishni tilib yorib tashlar edim. Nomardni qaray. To'xtang. Odam bolasi ekanimni sizga o'rtoq professor qaldirg'ochga ham isbot qilganim bo'lsin. Ko'zingiz uyquda, aqlingizni moy bosgan deganimcha Shohimardondan boshimni olib qochdim ketdi. Do'stim. Mana tog' yurishimni sirana shunda. Endi senga barchasi ayon. O'shandan beri uchrashmadinglarmi? Yo'q. Qaldirg'och taqdiri qanday yakun topdi ekan? Bilmadim. Umid. Qayroq tosh ekansan. Ke. Endi uxlaylik. Uyquyni qochirganim uchun uzrlayman. Umid orqasiga ag'darildi. Tong nafasini sezgan Serg'alva shahar qovurg'uvri kuchga kirmoqda edi. Gul o'lkam xumori. Do'stim dardining oramtash shabadasi meni butunlay elitib tashlaganiga qaramay, qaldirg'ochni qidirib topishga qasd qildim. Albatta, qayta bo'lmasin, qaldirg'och bu omon bo'lgur umidni chin inson qalbini sirini bilmoq lozim. Balki tabibligim shifo keltirar. Do'stimga, qaldirg'ochga. Umri aziz tinglovchi, sizcha ham shundoqmi? Maslahat bering.